Tasavvur qilib ko'ring, agarda bu dunyodan chivinlarni olib tashlasa, nima bo'ladi? Hasharotlar, qushlar, baliqlar asta sekin qirilishni boshlaydi. Butun ekosistema o'zgarishni boshlaydi. Tabiiy holatki, bu insonlarga ta'sir qiladi va populyatsiya kamayishni boshlaydi. Agarda bu dunyodan arilarni olib tashlasa, nima bo'ladi? Butun o'simliklar qurib, yengilari chiqmasdan qirilishni boshlaydi. O'simliklar kamaysa esa, har xil hayvonlar uni yemagandan keyin ular ham qirilishni boshlaydi. Biza yeydigan go'shtlarimiz kamaygandan keyin asta sekin insonlar ham populyatsiyasi kamayishni boshlaydi. Tushunyapsizmi? Har bitta hasharot, har bitta hayvonni o'z o'rni bor bu dunyoda. Endi qiziq savol. Agarda bu dunyodan insonlarni olib tashlasa, nima bo'ladi? Asta sekinlik bilan havo tozalanadi. Buzilgan o'rmonlar, kesilgan daraxtlar qayta tiklanishni boshlaydi. Daryolar shaffof holatga keladi. Tushunyapsizmi? Yo'q, tushunmayapsiz. Bu dunyo biz uchun emas. Tushunvolinglar. Biz u yoqqa ketishimiz kerak. U yerda yaxshi va yomon joyga ketishimiz esa amallarimizga bog'liq. Amallaringizni to'g'irlang.